Shuning uchun imomdan tashqari odam, o'zlari uchun bilib olinglar. Imomdan tashqari odam namozxonlarga dakki bermang. Qo'pol haqiqat, sizga bas dakki berish. Bugun namoz o'qiyman deb yaxshi niyat qilib kelgan, men o'zim mana gunohkor quloqlarim bilan eshitdim. Namoz o'qib salom berib chiqib ketayotgan bolalarga bittasi chiqib olib, insofing bormi degan. Insof bo'lmaganda bor-u, uzr, qo'pol bo'lsa ham aytaman. Bitta qanchiqni uyga borardi o'sha peshin paytda o'sha. Yo qumor o'ynardi, yo aroq ichib abid qilib o'tirardi o'sha. Insofi borligi uchun masjidga keldi. Yana qaytib aytaman, imomdan boshqasi sizga bas tanbeh berish. Kim bo'lsangiz ham bermang tanbeh. Tanbehni imom beradi. Bugun qosh qo'yaman ko'z chiqaryapsiz. O'sha bolani masjidga kelmaydigan qilib qo'yyapsiz, bezillatyapsiz, xijolat qilyapsiz, sharmanda qilyapsiz. Jamoatga kech qolmaydi, shoshilib kelsa telefonni jiringlab olsa, egilib go'layapti. Nimaga go'layasan? Xo'p, jiringlab ol. Nima bo'pti jiringlasa? Rost san ibodat, taqvodor ekansan. Shu xushu huzuying bo'lsa, telefonda ovozi qulog'ingga eshitiladimi? Nima bo'pti jiringlab olsa? O'zi jiringlaganiga miya joli. Yana 35 tasi go'layapti. Nimaga go'layasan? Xo'p, u ketyapti. Xo'p, siz pensionersiz, uyda o'tirasiz. U ishlik bola u. Direktor SMS yozgandir, bir bo'ldi, qanisan deb. Shu abidini qilmasdan jumaga keldi, abidini qilmasdan peshinga keldi. Uni haqqiga orqasidan duo qilib qolishni insofing bormi deydimi? O'tir deydimi? Agar ish yo'q bo'lsa, u bolalar ham o'tiradi duoga. Chunki birda ishga borish kerak, yoki klient kutib turibdi. Yoki kimdir telefon qilib, haligi pochtangiz keldi, men taksistman, ketishim kerak deyapti. Bular ishlik bolalar. Shuncha ishini tashlab keldiki, alhamdulillah. Bugun 50, 60, 70 ga kirib o'shanga go'layotgan 25 yoshingizda nima qilyapsiz? 4 ta odam yetalab yuradi kerak bo'lsa ichganingizda. Bugun bu ichmayapti, ibodat qilyapti bu. Dindan bezillatmang. Shuning uchun bu mehrobga imom qo'yib qo'ying. Sizdan mendan bilimligi uchun bu mehrobga imom qo'yib qo'ying. Imom biladi kimga nima deyish. Dil ozorlik harom. Manu sunnat mustahab amal. Harom qayerda-yu, bu qayerda? Ko'pchilik ichida tanbeh beradigan bilimdonlar. O'ylab gapiring. Ras ilm o'qib, shogird tushib, to'g'ri nima, noto'g'ri nima, farz, vojib, sunnat, mustahab, bularda maqomi nima? Ajrata olmaymizmi? Tey turib quloqni qo'yib namoz o'qing, keting.